Так, нархи қучқоро 5000 сомонӣ будай, бозор 4000 кардай. 5000dan narx qo'ygan, bozor 4000dan qilibdi, do'stlar, shu qo'chqorlarni. Bozor 4000dan, har dusha 8000 somon karday. 8000 somon qilibdi ekan uni qo'chqorlarni. Ha? Ha. Bozor 8000 somon qilibdi. 53? 5400 so'm. Ko'tarilar. Ke Adil yordam. 53dan oldim. 53dan. Ketini ham 56dan deb qaysini aytdingiz? U ichkarida, u ichkarida. Ha, yine 53 girifti aytadi. 53. Assalomu alaykum, do'stoni aziz, marhamat, касе ва эконом печка дар кор бошад, ин ҳамо ба ҳастай, бародаро, mana бо диққат тамошо кунедон, mana. Ин дута дар дорад, ин дарш алова сар мететон. Так. Инами дуюм болонгии дарш, так, ангиш, пангиш, кумир, пумир ҳамаша мепартетон, бародаро. Так, фаҳмиша мегум. Фаҳмиш дар 35, дарозиш 60 буда. 60. Ина, бародаро, касе ба маъқул бошад, ина бинед, тамошо кунедонда. Наздиктар биё. Mana шкоф дорад, айҷа воздух пропускать мекунад. Так, mana инҷа эконом гуфтагиш ҳамин асосан. Ина майда кунедон, камтарак алов пастар мешавад. Ина калонтар кунед, калонтар мешавад, да. Тоби ҳамин mana горшок ам дорад. Ихе гирифта партофта мекунад. Так, инҷа чойнак, дег ҳама чиза мошон мешавад. Mana ин подставка ша бинедон, ина гирифта молитон мешавад. Агар дар кор бошад. Удобный карда монда, бародаро, чойнак ёраем мемонад. Касе ба маъқул, ина ҳамин дар рӯи экран будаги номеро занг занетон, доставка дорад. Касе маъқул, марҳамат. Марҳамат, дробилка и универсали шамол омадаги. Ду намуд. Чоркунҷаш круглый. 28 та тиғ дорад, молоточный, сеткаша айреш мемонед, мана резин мондаги намиҷаша чанг намебарорад. Мотор 6 киловатта, яъни 3500 оборот, 220 волт кор мекунад. Нархаш 3400 сом, бо ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон ба доставка дорад. Марҳамат, касе бор дошта бошад, аз Москва ба Тоҷикистон бор мебарем. Марҳамат, фирмаи Ширкент ба занг занетон, фирмаи Ширкент боротона хушрӯ карда аз Москва ба Тоҷикистон мерасонад. Агар боротон ай 100 кило зиёд бошад, аз канали Салом Регар занг занед, иншалло скидка мешавад. Mana bo'g'oz sog'liqlar, do'stlar. Так. Elita qo'ylardek hamsiya, elita. Bo'g'oz buday, barодару. Ya'ni Hammasi bo'g'oz, amak. Sog'liq. Так. Nech pul ekan endi bular? Bepul. Ye, zo'rmisiz? 5000. Nech puldan? 5200 so'mdan dona. Як донааш 5200. 5200dan ekan, do'stlar. Bozor nechidan so'radi? Bozor 39 pursida. Bozor 39 dan so'rabdi, do'stlar. Uzunligini qaranglar. 39 dan so'rabdi. Qirg'izdan olib keladi. O'sha dahshatlarni olib kelishadi. Telefon nomer qo'yamizmi? 877 270. 877 270, shunday? 270. Endi balaroq gapiringda, aytingda. 877 Ha. 200 700. 877 200 700. Так, 877 270 nomeri. E, qaraysiz. Tojikistonni любой joyiga olib boramiz, доставка si bor. Gapiring, gapiring, gapiring. Tojikistonni hamma joyiga olib boramiz, доставка si bor. Ana qo'yni oldiga turing, qo'yni oldiga turing. Qo'yni oldiga turing endi shuncha. Ay, ye. Kemaga tushgan joni bir deydi. Ha, gapiring mana. Mana. Inami aka nigoh mekunad Aminoba. Доставка ngiz bormi? Bor. Bor, ha? Telefon nomer qo'ydik. Bo'ldi, tamom. Bu qo'ynikimi, o'ziznikimi nomer? Qo'shnimniki. Ha, barakasini bersin. Mana CHT narxmondagi hamma har bozor 65 karda. 65 karda har o'sha. 38 dan narx qo'ygan. Bozor ikoni 65 qilibdi. Qo'chqorchada normal bo'lib qolgan. Mana. 65 qilibdi ikkalasini. 38 dan qo'ygan. Bular qancha bo'ldi, hoji aka, zo'rmisiz? Hali savdo bo'lgani yo'q. Bo'lgan yo'qmi? Ha, bu qolar, xudo xohlasa. 38 dan bozor 65 qilibdi ikkovini. Arvon qo'shqo'shlar ekanligi to'g'risida. 5000 somon narx mondagida 4050 so'mga savdo shit. 5000 somon narx qo'ygan ekan, 4050 so'mga savdo bo'ldi mana qo'shqo'shlar. Savdoday turdi. 4050 so'm. 4050 savdo shit. Egasini bor edi, qo'ydi ochib, egasini olmasa, Egasi egasini bir pul zo'rga mehnat qilganmi? Aniqmi? Bu qancha bo'ldi? 4000 deyapti. Egasi 38 qilyapman. 38 qilyapti. 38 qilyapti. Savdo qilavering. 8000 mo'ljalni dedi. Bunday ro'xtiring ham bitta bosaylik ham mana 4000 somon narxidagi. Bunaqa oling dedim, siz olmadingiz. 100 so'm kam so'radi, bermadim. 38 qilyapti ekan. 4000 so'm narx qo'ygan. 8000ga bermadim. 8000. Badamni qaranglar. 8 qilmadingiz aka. Ikkalasini 79. Zo'rmisiz? 23,5. 23,5 ga oldingizmi? Mana. Erkakmi? Selim tabi savdo kardagi deb kelgan qo'chqorcha. 23,5 ga savdo qildi. Sotib oldingmi jo'ra? Qancha? 2200 somonga savdo kardagi deb 2200 somonga savdo qilib olibdi. Buni 23,5. Bunisi 2200. Nami? Так, so'g'liq bo'zday barodaru. Oda. 32 ba savdo shit 32 taga savdo bo'ldi. 32. 32. Qarab turishini qarang. Samdar o'tib chiqamiz. 32 ga savdo bo'ldi. Katta katta. Nechi bo'lyapti bular? Har xil bo'lyapti. Gapiring qani boshidan. Nechidan nechigacha? Mana uni 25 oldik. 25 oldingiz. 25 ba girifday. Vositaligini bilmaymiz. Aha. Mana 18 ham sotildi. Mana bumi sariq? Mana. Inami 18 ning tabi savdo shit. 18,5. 18,5 taga savdo bo'libdi. Mana uni 3000 qilyapti. Qaysini? 23 qilyapti. Ina 23 kardesa, ha? Ha, buni. Buni 37 ga bordi. 37 ga bordi bunisi. Bu 39 ga. Hammasi sog'liqmi bular? Hammasi sog'liq. Mana bu 39 ga boribdi. 4000 deyapsiz, necha deyapsiz? 45, ha? 45 dan mondagi sinur karda bu. Moda buday tak. Bu necha dedingiz oqti? Bu sariqmi? Ha. 43 chilisi narx mondagi. Bo'g'oz ham bular shekilli. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz hammasi bo'g'oz. Nega mana hozir olishdi bilmayman. Ha, buni bilmaysiz. 43 narx qo'ygansiz, necha qildi buni keyin? Buni 37 qildi. 37 qilibdi. 37 karday bor. Zaldi safeda. 37. Nechidan bo'ldi bular? Bular echkichalarmi? Nechidan bo'lyapti? 6,5 dan qilishdimi? Shashini karday bo'ldi. O'zing necha deyapsan? 4000 deyapman. 4000? 1000 so'mdan da? Hazor so'm narxidagi. Bozor shashini karday. 6,5 dan qilibdi. 1000 so'mdan narx qo'ygan. Mana echkini muxlislari. 4000 ga oldim. 4000 ga oldingiz, ha? Bala chaqasi bilanmi? Bitta balasi. Mana Ichida ham bor dedi, bilmayman, ichida bormi yo'qmi. Bachosh qati 4000 somon ba xarida. Qardosham barchash. Bachalar erkakmi aka? Bittasi erkak, mana to'rg'ochi ekan. Yatash narx, yatash moda. 4000 somon ba savdo karda girifta. Bu sut beradigan ha haligi. Shunday bo'lsa kerak. Oldim 4000. 4000 somon ba savdo karda girifta. Mana har chorsham narx. Takachalar ekan do'stlar. 1200 narxidagi 1200 dan narx qo'ygan. Mana chorni mazor somon narxidagi bozor 3800 somon qildi. 3800 qil dedingizmi? 4,5 ming so'm narx qo'ygan. Hozir 3800 so'm qilib tush qo'chqor. 3800. 800. Bitta nima qiling, ertamin. 3700 нарх мондагӣ. Мана аркуро соҳибош инами ҳардуш. Так. 3700 dan narx qo'yilgan dedingiz. Nechi so'radi bozor? Bozor 31 dan so'radi, berganimiz yo'q. Bir joylimi? Ha. Bozor 31 karda inadoday. 31 dan qilibdi bozor, bermabdi. Hammasi qo'chqor bulardi. Bozor 31 dan qilibdi, bermabdi. 3700 narx qo'yilgan. 3700 dan narx qo'ygan, bozor 31 dan qilibdi. Hammasi bo'g'ozmi bulardi? Hammasi bo'g'oz biday barodaru. Uchtasi desa, ikkitasi 5 so'm, ikkitasi 6. Nechidan narx qo'ygansiz endi? 35 narx qo'ndagi. Bozor necha so'radi? Bozor hamma har xil. Nechi qildi endi? 50ni 33 qildi. Kalontarcha 33 karda. 24 qildi. 33 24. Mana buni ha? 24 qilyaptimi? Ya'ni 24 qilyapti. Bachash qati seyni mazur somon narxmondagi bachash nar. Tak. Ne so'radi endi bozor? 29 gacha bor. Bozor 29 29 karday. Mana so'y boshlagan. Sherbachay dedin. Bachangizmi? 29 karday. Bachash nar. Mana har dushanba moda 22 narx 22 narxmondagi bozor 22 karday nadoday. Bozor 2000 qildimi? Bozor 2000 qildi. Bermayapti. Bozor 2000 karday nadoday. Bozor 2000 dan qilibdi, bermabdi. Ekoyam qurg'och sog'liq. 27 narxmondagi. Men bilmayman buni. 24 beraman aka. 24 berma, ana shu sariqcha 24 20 sotildi. Mana shu aka hozir berdi. 27 narxmondagi qo'chqorcha biday. Bozor 24 karday. Bozor 24 qilibdi. Qilyapti. Avvalo Xudojon uni Xudo biladi. Lekin shu 26 So'yib ish 26 ning bo'lsa bigimiga. Egasi 26,5 bo'lsa o'g'in deyapti. 27 narx qo'ygan. Aka 24 qilyapti. 24 26,5 bering oling. Yine qo'chqorcha 24 20 ba savdo karda giribdi. 24 20 ga olibdi. Unisichi 21 40. Modacha 21 40 ba savdo karda giribdi. Ish moda. Unisi moda 21 40 olibdi. 21 40.